yangi moshinasidan qolaman degan uchun oddiy xalq tirichligimdan qolaman degan uchun bulardan ham qo'yyapti. Bular baraka topkir. Sen o'sha 12 ta mashinangni olib kelgin, meniki ishlatasan, o'sha qoplamasa keyin qo'shimcha bitim qilasan. Qonuniy ishlaydi. Noqonuniy ishlayapti. Yo'q, hamma biladi, faqat sen aylanib o'tishlikni bilasan ekan qonunda. Tirichligimdan qolaman degan uchun oddiy xalq tirichligimdan qolaman degan uchun bulardan ham qo'yyapti. Yo'q, bular noqonuniy ishlaydi. Noqonuniy ishlayapti. Yo'q, siz hozir kelin. Yo'q, yo'q. Hamma joyni chiqarib yuboramiz. Bular mana yuqori turgan nazorat organimiz sizga. Yo'q, men nazorat organimasman. Bu qora qoida. Faqat sen aylanib o'tishlikni bilasan ekan qonunda. Shular xalqimiz shulardanmisiz? Shular notirichlik qolsa xursand bo'lasizmi? Xursand bo'lmayman men. Yaxshi mashinalarda tender komissiyasiga. Yo'q, lekin uni siz o'ylashingiz kerak edi bo'lmasa. Buni loyihaga qo'yib turganda nimaga bo'lmasa kerakasi bor burganmadingiz? To'xtab tur. Nimaga boshqa qo'yamiz biz? Bular iltimos qilgan uchun chiqaryapti. Nimaga tenderga qo'ydingiz? Boshqarmaga aytdingiz. Yo'q, siz bitta qonunni sen bilmaysan, bilasan emas. Bizi Uchko'prik tumani Uchko'prik kenegas yo'nalishida yangi tanlov tenderi bo'lib o'tgan. Bu tenderda Lucky Autotrans MCJ g'olib bo'lgan. Bu g'oliblikni holatini ko'rib men shunday fikrga keldimki, bu g'oliblik shunday g'oliblik bo'lganki, o'sha tanish bilishlaridan mashinalarda, yaxshi mashinalarda tender komissiyasiga taqdim qilib ko'rsatib, ko'rikdan o'tkazdirgan va bu yerda ish boshlashlikda ilgargi o'sha xizmat ko'rsatayotgan, ilgargi firmada xizmat ko'rsatayotgan eski avtomashinalarga litsenziya berib, xizmat ko'rsatishlikni boshladi. Biz ulardan tenderdagi bitimini so'raganimizda, bitimni bizga ko'rsatishmas ekan. Bitimni ko'rishlikka bizga haqqimiz yo'q ekan, boshqarmadan olishligimiz kerak ekan. Narigi firmani yolg'ondan nimalarni ko'rsatib, texnikalarni ko'rsatib, yolg'on deymizda, bizga olib kelib xizmat ko'rsatmagandan keyin o'sha eski mashinalarga shartnoma qilib, litsenziya bergandan keyin albatta u tenderga ko'rsatgan yolg'ondan ko'rsatgan deb bilamiz. Nimagaki bir zamonaviy mashinalarni qo'ygan 10 o'rindiqdan 2ta, 8 o'rindiqdan 3ta mashina qo'ygan. Bu mashina albatta qulayliklarga ega, Damasdan ko'ra xavfsiz bo'ladi. Bu mashinalarda xizmat ko'rsatmaydi ekanda, o'sha eski ilgargi Alfa Transda ishlagan avtomashinalarda bu 10 ta oshig'iga hozir litsenziya qilib berib bo'ldi. Biz so'rasak, qo'shimcha bitim qilib kirgizdiraman. Voy baraka topkir. Sen o'sha 12 ta mashinangni olib kelgin, meniki ishlatasan. O'sha qoplamasa keyin qo'shimcha bitim qilasan. Bitta qonunni sen bilmaysan, bilasan emas. Hamma biladi, faqat sen aylanib o'tishlikni bilasan ekan qonunda. Hurmatli muttasaddilar, bu Lucky Autotransni bu tenderdagi xiylalariga, bu xatti harakatlariga to'g'ri baho berib, bizga xalqni ham bir yangi avtomashinalarda, bular taklif qilgan yangi avtomashinalarda avtomashinalar xizmatidan foydalanishligini xohlaymiz. Sababi birinchi o'rinda xavfsiz bo'ladi, ikkinchi o'rinda yangi mashinalar bo'ladi. Yana bitimida bu tashishligini narxi qanchaligini bilmaymiz. O'sha eski narxda hali bular qatnab yuribdi. Hurmatli mutasaddilar, mana shu narsaga e'tibor berishliklaringizni so'rab qolamiz. Bugun mana Kenegas Uchko'prik yo'nalishida kechadan Lucky Autotrans MCJ faoliyatini boshladi. Bu firma ilgargi Alfa Transdan yaxshiroq xizmat qilishlikni loyiha qilib chiqqanligi uchun tenderda g'olib bo'ldi. Mana lekin bugungi kunda o'sha Alfa Transda xizmat ko'rsatayotgan haydovchilarimiz litsenziya qilishib bugundan xizmat ko'rsatishlikni boshladi. Biz firma rahbariga chiqqanimizda bir qandaydir o'zini boshqacha tutib, prezident himoyasidaman deb, prezidentni qarorlarini bajaryapman deyapti. Lekin bitimda ko'rsatgan avtomobillarni biz ko'rmayapmiz. Biz fuqaro sifatida sifatli xizmat ko'rsatishligini tarafdorimiz fuqarolarga. Mutasaddi rahbarlardan ushbu boshlangan faoliyatni ko'rishligini so'raymiz.
Siz qolsa xursand bo'lasizmi? Xursand bo'lmayman. Yo, lekin uni siz o'ylashingiz kerak edi bo'lmasa. Buni loyihaga qo'yib turganda nimaga bo'lmasam kerak asti bor burganmadingiz? To'xtab tur. Nimaga boshqa boshlaymiz biz? Bular iltimos qilgan uchun chiqaryapti. Nimaga tenderga qo'ydingni boshqarmaga? Yo, siz taklif bilan chiqyapsiz mashinalar bilan. Mana shu mashinalarda qashuvchimi? Tadbirkormi? Yo, tadbirkormisiz. Qo'ying o'sha yangi mashinalaringizni, qo'ying o'shanda xizmat ko'rsating. Bularni o'zingiz kenagasta o'zingiz kenagasta. Yo, bularga aytdi. Yo, men bu mashinalarni. Ular menga yangi mashinalarni ko'rsataman deyapti xalqqa. Men o'sha narsani so'rayapman. Ular yangi mashinada xizmat ko'rsataman deydi. Mayli chiqib ketsin. Siz yangi mashinani qo'ying. Vohiroq harakat qildi. Ya, vohiroq emas. Mana endi xizmat ko'rsatishni boshlagandan keyin bilyapman nima holatda. Men bu mashinalardan bitirib kiritaman. Bu mashinalarni kirita olmaysiz bu yo'llarga. Qo'shimcha qilib kiritaman. Yo, qo'shimcha qilib ham kiritaman. Qo'shimchani ko'tarmaydi. Aka, so'rab olavering, so'rab. Yo, bo'ldi. Mendan hujjat so'ramang. Nimaga so'ramayman? Boshqarmadan so'rang. Boshqadan so'ramayman. Siz tadbirkormisiz? Xizmat ko'rsatyapsizmi? Mendan yuqori turgan nazorat organmi sizga. Yo, men nazorat organimasman. Bu qoida. Men sizga menga qarang. Mumkin emas bo'lgan hujjatni so'ramayapman, o'zimga tegishli bo'lgan hujjatni so'rayapman. Fuqaro sifatida ko'rsatasiz menga bittaningizni. Qanchadan xizmat ko'rsatyapsiz? Nima qilasiz? Yo, men fuqaroman, ko'rsatib bo'lganman. Yo, men foydalanaman shundan, menga ham ko'rsatasiz. Nega ko'rsatasiz? Qatnaysizmi shu yerda? Ha? Yuraman shu yo'lda, ha? Qani qatnay, qani mashinangiz? Yo, mashina emas, men fuqaro sifatida yuraman shu yerda men. Bitim ko'rsatmaysizmi menga? Siz men qanchadan qancha narxda xizmat ko'rsatyapsiz? Boshqa men bila olmaymanmi? So'rab olaring, qiziqib. Yo, qiziqib emas, men sizdan so'rayapman. Siz so'rab oling. Yo, siz mana shu firmaning xodimi emasmisiz? So'rab oling bo'ldi. Ha?